Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar? Mana temirli suvlarimiz ham inshaalloh poli qoqilyapti. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqsangiz, chiroyli qilib beramiz. Pollar ham shpolli poldan bo'ladi. Bir-biriga kiradigan chiroyli qalinligi ham ikkiligidan bo'lgan. Mana yig'ishimiz holati shunaqa yig'ishtiriladi. Lagalar ham to'rtidan bo'lgan, laga ham olti va to'rtdan bo'lgan, стенка si 1,7lidan bo'lgan. Ham egasiga yetib keldi, inshaalloh rahmat. Shunaqa yig'ishtiriladi temirli so'rilarimiz. Inshaalloh murojaat qilaverasizlar, sizlarga ham chiroyli qilib qilib beramiz. Gayka boltli yig'ishtiriladi inshaalloh. Balonlarni qo'yib berganmiz. Baqa sigirasam bo'ladi. Mana pol solingan holati, polni bitgan holati. Bolalar gayka boltini qotirish bilan band. Qishda ham, yog'ingarchilikda ham ko'sani bo'ladi. Gayka boltli. Qiyinchilik yo'q, shunday gayka boltini bo'shtiradi, qotiriladi xolos. Lagalar ham to'rttadan bo'lgan. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, inshaalloh bizga aloqaga chiqasizlar. Chiroyli qilib qilib beramiz. Mana bolalar Bitta kichkina bolalar ham bunaqa bolalar sinab ko'rishdi, qildiradi. Shunaqa qildiradi, so'rilarni yasab beramiz. Razmeri ham 2 3 10 kishi 12 sig'aydi. Baqa bir kishi ham yosh bo'ldi ham, ayol kishi ijodi yo'q. Bir kishi baqa xotirjam qilyapti. Murojaat shu 90 460 ko'rib turibsizlar. Baqa ikkitalar bir kishi ham qilaveradi xotirjam. Tagilari ham ko'ribsizlar. Baquvvat chiroyli bo'ladi. Xizmatlar kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Chiroyli qilib xizmat qilib beramiz. Profillarimiz 8 8 bo'lgan 400 suyanchiq спинка si 6 4dan bo'lgan, pastda 8 4dan bo'lgan, qalinligi 1,7li profillardan bo'lgan. O'zini baho bering, mana akalar. Aloqaga chiqarasizlar 94 461 55 53.